Sizlar bilan panelli radiatori elektriskini qanaqa uстановка qilishi yig'ish sborkasini ko'rib chiqamiz. Panelni ochganimizdan keyin ichidan o'zini pasporti chiqadi, ham garantiyani talon hisobida o'tadi. Yana ichidan devorga qotirish uchun kirib qilinasi. Yana alohida bunaqa o'zini termoregulator krishkasi, havo quyoriga simlar chiqadi. Yana 4 ta zaglushka chiqadi. Buni elektriskiy o'rnatmoqchi bo'lsanglar, mana shu zaglushkada bo'ladi. 4 ta tarafdan hammasini yechib, mana bunaqa probkasi bo'ladi. Shularni qotirib olamiz. Xo'p, birinchi mana shu termoregulator tarafdagi ikkita zaglushkani qotirib olishimiz kerak. Hozir sababini tushuntiraman. Bir yoq tarafini qotirib olgandan keyin mana shunaqa to'nkarib qo'yamiz. Pastiga обязательно nimadir yumshoq narsa qo'yinglar. Elektronikalar ezilib qolishi kerak emas. Ikki yoq tarafi ochiq turgan paytda bunga xohlasanglar oddiy suv qo'yasizlar. Yokida 40 gradusli antifriz qo'ysanglar ham bo'ladi. Bunga xohlasanglar oddiy suv qo'yasizlar. Tanlovga qarab 40 gradusli antifriz ham qo'ysanglar bo'ladi. Ancha effekti yaxshiroq bo'ladi. Buni mana suv bilan to'ldirib olganimizdan keyin mana pastga zaglushka qotiramiz. Bu yog'iga обязательно soldatik, ya'ni shu havo qo'yib yuboradiganni qotirib olamiz. Buni mana shunaqa pulenta bilan rezbalarni o'rab olib qotiringlar. Zaglushkalarni qotirib suv quyib olganimizdan keyin shunaqa holatga keladi. Обязательно havo qo'yib yuboradigan yo'q chap tarafda turishi kerak, ya'ni hech qanaqa elektronika yo'q tarafda. Elektronika tarafimiz mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Buni o'zini mana alohida regulovka termoregulator richaga chiqadi. Shuni qotirib qo'ysak bo'ladi. Tayyor. Alohida mana simini to'pga tiqsak bo'ladi. Buni devorga qotirishinglar mumkin. O'zini devorga qotiragan komplekt chiqadi. Agar siz noshkali variantini sotib olgan bo'lsangiz, hozir noshkasini yerga ko'rsatamiz. Noshkasi shunaqa holatda bo'ladi. Yana o'zini ichida 4 ta samara chiqadi. Biz shuni achorka bilan shuni qo'yib qotirib olsak bo'ladi. Mana tayyor holati mana shunaqa bo'ladi. Buni shunda mana rozetkasini o'ziga mana tiqib turib yana bu yerga rozetka ulasanglar bo'ladi. Chiroqlari yonadi. Shuni gradusga qo'yasizlar. 60 gradusga qo'yib qo'ysanglar 15 minutda 60 gradusga chiqadi. Yana mana bu yerda o'zini texnika bezopasnostlari yozib qo'yilgan, qat'iyan suvsiz buni ishlatish mumkin emas. Shuni inobatga olinglar.